Tamamchi Sulton shuncha bir soatlik yo'ldan kela olmayapsa, hozir 12:14 taksidan taksi jo'nataman. Biz ham taksichilarni ham duxi baland. Kela olmayotgan bo'lsa aytgin. Yo bir yo'l kirasi yo'q bo'lsa 2000 bonusimiz ham bormi? Bonus. 2000 bonusimiz ham bor. Chaqirganingda 2000 qo'lingga berib akalarimiz o'zi olib chiqib qo'yadi. Sultonga 5000 bo'ldi. Soat 8 dan beri kela olmadinga soat 12 bo'lyapti. Ketay deyim yana xollang deyam. Bizi shopirlarda duxu baland. 12:14 ga telefon qilgan Sulton bo'ldi. Aloqaga chiqib yuborishadi. Biz shopirlar borib ham kelaveradi. Duxu baland. Kelizma qilar. Ko'tingni razbir kattalashtirib keladi. Yo'l-yo'lakki. Biz ikkinchi ko'ting og'rimaydi sizga. Mayna boshchilik qilishdi. Bas qilganda qaytib bir o'tog'imga osilmang. Mana shu yerda turdim ham kelolmadingmi? Qaytib meni sikimga osilmagin. Sikim bilan bir urkalangdan bilan tinchib qo'yib qo'yaman. Narad o'yini to'g'ri qurish kerak. Iloji bo'lsa kindigingga sikib qolmadan qo'yaman. Sog'. O'sha mashhur Sardor Gangster nima uchun 85 ta musorlar ishlatadi deyim, benzinni. Realni o'zim mashinada yurmagan paytimdan, birovlarning mashinada yursam ham 80 da yurmaganmanda, chunki 80 benzinda bilan 80 yomon. Kim yuradi 80? Buna qaralaga qo'yishar. O'zi tualetga borib, siysam ham bu xolangni ko'tiga siz kelar, meni bilan video qilib chiqar. Hozir yana gapiraman, yana video qilib chiqar. Bo'ldi, shunday ham o'zi so'kib chiqishadi. So'kishadi. Shunday. Buna qaralar, hammasi so'kib chiqibdi-da.